Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Xudo xohlasa, ko'pchilik mijozlarimizni talab va takliflariga binoan do'konimizga oshxona mebellarini olib chiqib o'rnatdik. Xudo xohlasa, bundan buyog'iga har xil razmerdagi oshxona mebellarini muddatli to'lov va naqd pulga xarid qilishinglar mumkin. Bemalol do'konimizga kelib yokida quyidagi nomerlarga telefon qilib zakaz qilishinglar mumkin. Xo'p, oshxona mebellarini, Xudo xohlasa, razmerlari bilan tanishtirib o'tamiz. To'g'risi, bularni hali narxlarini hisoblab chiqmadik. Endi, Xudo xohlasa, qulayroq narxlarda, sizlarga chiroyli narxlarda qilib beramiz. Ko'rishinglar mumkin, mana акрильный o'zini мойка lari bor, ichlarini ham, Xudo xohlasa, keng qilib ishlangan. Ichlarida polka, вакуумный mexanizm. Bu yer esa o'zini mana bunaqa idish teradigan сушилка si ham bor. Xo'p, мойка lari qo'yilgan. Xohlasangiz, мойка siz beramiz. Xohlasangiz, мойка, xohlasangiz, мойка siz beriladi. Смеситель lari ham bor. Sizni talabingizga qarab tayyorlab beramiz. Bunimiz arzonroq chiqadi, chunki bu oddiy laminat dispi, российский laminatdan tayyorlangan. Ko'rishinglar mumkin. Bunda ham shunaqa ichlarida сушилка bo'ladi, idish teradigan. Мойка lari, Xudo xohlasa, ichlari ham keng bo'ladi. Mana, ko'rishinglar mumkin. Мойка ham yaxshisidan qo'yilgan, unaqa arzon narsa qo'yilmagan. Xudo xohlasa, sizlarga faqat arzonidan ulashamiz. Arzon va sifatlisini taklif qilamiz. Xo'p, bunimiz 1,20lik, bunimiz 1,5 metrlik. Bunda bor narsa bunda ham bor. Hammasi, Xudo xohlasa, bir xil. Mana, ichlarida polka. Мойка lari bor. Bunimiz aytganimizdek laminat dispi, российский laminat dispi. Bunimiz акрильный. Ko'rishinglar mumkin. Bu yeriga сушилка qo'yiladi. Bu yog'i polka. Xudo xohlasa, behijolat aloqaga chiqishinglar mumkin. Bunimiz 1,70 santimetrlik. Bu tomonda 2 metrliklarimiz bor. Bu tomonda, mana, ko'rishinglar mumkin, 2 metrlik. Bularni ham ichlarida mana bunaqa qimmat narsadan qo'yilgan. Мойка lari ham yaxshisidan, Xudo xohlasa. Vakuum mexanizmda. Bu yerlari polka. Bu yog'i ham polka. Bularimizni, Xudo xohlasa, arzon narxlarda, qulay narxlarda hisoblab beramiz. Bemalol do'konimizga kelib muddatli to'lovga xarid qilishinglar mumkin yokida naqd pulga, xohlagan kim qanaqa, kimda qanaqa sharoit. Har tomonlama qulay qilib chiqarib qo'yganmiz. Bemalol telefon qilib xarid qilishinglar mumkin. 2,40ligi ham bor. 2,40ligini bundan oldingi videomizda tanishtirib o'tganmiz. Narxlariga tanishtirganmiz. U 2,40ligini bemalol quyidagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Keyin profilimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, hali yangiliklar hali oldinda. Shu videoga like bosib qo'ysanglar, xursand bo'lamiz. Xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab turinglar. Marjon mebel sizlarga doim. Yaxshi va sifatli narsani taklif qiladi. Hammaga rahmat. Xudo xohlasa, bemalol do'konimizga kelsanglar bo'ladi.